بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziz birodarlar, bugun inshaalloh savol-javob ruknimizda navbatdagi suhbatimizni boshlaymiz. Bugungi suhbatimizda qahramonlarimizdan Muhammad Zaki hafizahulloh biz bilan birgalar. Hozir to'polonchi bo'lib juda uydagilarga xalaqit qilyaptilar, shunga bugun bizni vazifamiz bu kishini ozgina chalg'itib turish. Xo'p, savol-javoblar ko'payib ketibdi. Endi inshaalloh shu savol-javoblarni o'qib imkoniyat darajasida suhbatlashamiz. Vaqtimiz-ku deyaptilar. Endi peshingacha vaqtimiz bor. Alloh nasib qilsa peshingacha suhbatlashamiz. Imkon topdi deguncha sizlar bilan bog'lanishga harakat qilyapmiz. Xo'p, XPX degan profildan savol bergan ekanlar. Bismillahir rohmanir rohim. Hayz holatida o'quvchi perchatkada Qur'on o'qishi mumkinmi? Debdilar. Bu savoldagi o'qish mavzusini hayz holatidagi ayol ma'nosida so'ralyapti ekan. Qur'oni Karimni ushlash ma'nosi betahorat ushlamaslikka dalolat qiladi. Voqea surasida Alloh taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. La yamassuhu illal mutahharun. Qur'oni Karimni faqat va faqat mutahhirlar, pokizalar, ya'ni tahoratlilar ushlaydi degan. Betahorat turgan odam, betahoratlik ikki xil bo'ladi. Kichik betahoratlik, katta usul vojib bo'lgan betahoratlik. Kichik betahoratlikda ham, katta usul vojib bo'lgan betahoratlikda ham Qur'onni ushlash, mushafni xolis o'zini ushlash, ustida ajraladigan g'ilofsiz ushlash joiz emas. Lekin ustida ajraydigan g'ilofi bo'lsa, uni ushlash joiz. Usul vojib bo'lganga ham, tahoratni, kichik tahorati yo'q odamga ham ustida ajraladigan g'ilofi bo'lsa, ushlash joiz. Yengi bilan ushlash, ro'mol bilan ushlash, sochiq bilan ushlash yoki qo'lida pirchatka bilan ushlash ham joiz, lekin ulamolar makruh sanashgan, chunki qandaydir Qur'oni Karimga nisbatan istighfoh bor, ya'ni past sanash, bir noto'g'ri narsani ushlagandek qo'lingizda yengingiz bilan shunga o'xshagan bir sochiq bilan dastirmol bilan ushlasa Qur'oni Karimni yengil, hurmatiga nisbatan biroz haybatini tushiradigan amaliyot bo'lganligi uchun ulamolar uni karih ko'rishadi, makruh amal deyishadi. Lekin joiz, gunohkor bo'lmaydi. Endi o'qish masalasiga kelsak, o'qish masalasi kichik betahorat holatida Qur'oni Karimni ushlamasdan yoddan o'qishlikka ijozat bor. Kichik Nabbay. Ketasizmi? Bo'pti. Xayr qilingchi. Men bitta aqvoma deysizmi? Xayr. Xo'p, betahoratlikni kichigi bor. Ya'ni bet-qo'lni yuvib, oyoqni yuvib, boshqa maxs tortishlik bilan tahoratsizlik ketadigan betahoratlik bor. U betahoratlik holatida yoddan o'qishlikka ijozat bor. Qur'oni Karimni yoddan o'qilaveradi. Lekin tahoratsizlikni kattasi bor. U kattasini nomini biz junublik deymiz. Junub holatida bo'lgan musulmon erkak, musulmon ayol, muslima ayol yoddan o'qishligi ruxsat emas. Bizning mazhabimiz bunga fatvoni shu fatvoni bergan. Betahoratlik bilan Qur'on, ya'ni junub holatda o'qilmaydi. Hayzli ayol junub holatida deyiladi. Hayz
ko'rgan ayolni junublik deyiladi. U Qur'oni Karimni yoddan ham o'qishligi joiz emas. O'sha o'qiy olmaganligi uchun namoz undan soqit bo'ladi. Namozni soqit bo'lishligi hayz muddati kamida 3 kun, ko'pi 10 kungacha cho'zilganligi sababli namoz undan soqit bo'lib turadi. Mana shu sababli hayz holatida Qur'onni o'qib bo'lmaydi. Lekin qoidalar istisnodan xoli emas. Har qanday qoidaning istisnosi bor deganlaridek, hayz holatidagi yoki nifos holatidagi yoki er-xotinlik munosabatidan keyin cho'milmasdan, g'usl qilmasdan turgan holatdagi musulmon erkak yoki muslima ayol Qur'oni Karimni duo ma'nosida ba'zi oyatlarini o'qishligi joiz. Avvalam suhbatlarda aytganmiz, buni hozir ham takrorlab qo'ysak foydadan xoli emas. Ya'ni Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Shukr ma'nosida, Alloh taologa shukr keltirish ma'nosida Alhamdulillahi Rabbil Alamin deyishligi joiz. Buni duo ma'nosida aytibdi. Boshqa duolar bor. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannar. Bu ham duo. Buni ham aytishligi duo ma'nosida joiz. Oyat-ku bu. Men junubman deb o'tirmaydi yoki ayollar hayzli holati man kudib o'tirishmaydi. Duoni qilishaveradi. Yana istisno bor. Talabi ilm ayollar, Qur'onni yodlayotgan ayollarga xos ma'noda ijozat beriladi. Qur'oni Karimni yod olayotgan talabalarga ijozat beriladi. Va Qur'oni Karimdan ta'lim berayotgan ayollarga ham Qur'oni Karimni qiroatida ijozat bor. Faqat ehtiyotini qilsin deyishadi. Butun oyatni butunicha o'qimasin. Yarmini o'qib talqin qilsin. O'qiyotgan talaba qabul qilgandan keyin qolgan yarmini talqin qilsin deydi. Demak, hayzli ayollarga shu ma'noda istisnolar bor. Lekin ushlash ma'nosi haliga aytganimizdek, pirichatka bilan, dasturmol bilan, yengi bilan yoki bir mato bilan ushlash yoki Qur'oni Karimning ustida Qur'ondan ajratib olsa bo'ladigan g'ilofli Qur'on bilan ushlashga ijozat bor. Vallohu a'lam. Xo'p, Abdulloh degan profildan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustozlar. Allohim dinimiz yo'lida qilayotgan ishlaringizda o'zi madadkor bo'lsin. Allohga behisob shukronalarki bo'lsinki, yaqinda namoz o'qib, yomon gunoh ishlardan barchasidan voz kechib, tiyilib yurishlikni o'zi qalbimga soldi. Lekin bir narsa meni ko'p qiynaydi. Juda e'tiborli bo'lib qolganman. Bir narsa bo'lsa chuqur o'ylayman. Masalan, doktorga borsam, yomon kasallar o'tib qoldi deb xayolimga keladi. İçimde nimadir bor, analiz topshir yana deydi. Alhamdulillah, Allohim irodasidan sog'man. Shu odatlar ko'p tushkunlikka tushirib qo'yadi. Allohdan sabr so'rab, behisob shukr aytib yuraman. Iltimos, sizlar ilmli insonlarsiz, maslahat bersangiz. Allohim hammamizni o'z panohida asrasin debdilar. Bu savolni bergan birodarimiz Abdulloh birodarimizga ibodatlar muborak bo'lsin. Yangi ibodat boshlagan inson Alloh subhanahu va taoloning vali zotlaridan hisoblanadi. Nima duo qilsa ijobat bo'ladi. Inshaalloh bizni ham haqqimizda duo qilishlarini rajo qilamiz. Avvalo bu boshlagan ishlarini boshqalarga ham o'rnak bo'lishini va ibodatlari qabul bo'lishini, oldingi xato nuqsonlarini Alloh subhanahu va taolo kechirishini so'rab qolamiz. İkinci etap savoldagi ko'ngilga kelib qolish masalasi va buni ortidan musulmon shaxsiyatning tushkunlikka tushish masalasi. Tushkunlik shayton alayhi la'naning eng katta qurollaridan biri. Inson tushkunlikka tushganda ko'p g'ayrati, shijoati, nashot, ibodatda bo'lgan g'ayrat so'nadi. Shayton alayhi la'naning musulmon shaxslarning qalbiga tushkunlik solishlik bilan juda ko'p vasvaslarga yo'l ochadi, eshik ochiladi.
Qur'oni Karimda huzun kalimasi, mahzun bo'lishlik, mahzunlik kalimasi qayerda kelgan bo'lsa, nafiy bilan kelgan. Ya'ni yaxshilik mahz bo'lib kelgan. Muhammad sallallohu alayhi va sallam Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bilan birgalikda Madina Makkadan Madinaga hijrat qilib ko'chayotgan paytlarida g'ordagi hodisani ko'pchilik biladi. G'orda mushriklar Nabiy sallallohu alayhi va sallamni ortlaridan quvib kelganlarida Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu tushkunlikka tushadilar. Shunda Alloh taolo oyat nozil qiladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Abu Bakr Siddiqqa qarab la tahzan innalloha ma'ana deydilar. Tushkunlikka tushmang, mahzun bo'lmang. Alloh biz bilan birga deydilar. Alloh bilan Alloh siz bilan birga ekanini bilganingizdan keyin nima tushkunlik bo'lishi mumkin insonda? Alloh siz bilan birgaligi tushkunlikni chekintiradi. Demak, tushkunlik Alloh siz bilan birga ekanligidan biroz ta'viz berdingiz, biroz orqaga chekindingiz. Shu sababdan sizga tushkunlik keladi. Tushkun inson, tushkun kayfiyatdagi inson har qanday holatda o'ziga nazar solsin, Allohga bo'lgan suyanchig'i, Allohga bo'lgan e'timodida nuqson bor. Siz Allohga haqiqiy ma'noda suyanar ekansiz, sizda tushkunlik bo'lishi mumkin emas. Qur'oni Karim buni bizga dars beryapti. La tahzan innalloha ma'ana. Mahzun bo'lmang, Alloh biz bilan birga. ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين سوسكاشlik qilmanglar mahzun bo'lmanglar albatta agar mu'min bo'ladigan bo'lsanglar sizlar oliysizlar deydi Alloh taolo mu'min iymon kalimasining foili ya'ni Allohga iymon keltirgan oxirat kuniga iymon keltirgan inson ekanmiz, biz suskash bo'lishga haqqimiz yo'q, tushkunlikka tushishga haqqimiz yo'q. Suskashlik, tushkunlikka tushish iymon kalimasining ziddida kelyapti. Qur'oni Karimning darsiga ko'ra. Ibn Qayyim rahimahulloh shu ma'noda aytganlar, huzun, tushkunlik shaytonning eng katta qarmoqlaridan biri. Kim tushkunlikka tushishni boshlasa, unga vasvas imkoniyati kengayadi. Bugungi kunda jin kirib qoldi, jin chiqaraman, jin senga kirib olgan degan gaplarning deyarli barchasi tushkunlik uchun odamlarni ustidan foydalanish uchun aytilayotgan gaplar. Insonlarning aqidasi butun ekan, qanaqa jin unga zarar yetkazishi mumkin? Iymoningiz butun ekan, Allohga haqiqiy ma'noda suyana olar ekansiz. Qanaqasiga jin sizni vasvas qilib o'ziga ergashtirishi mumkin? Barcha muammolarning asli iymondagi zaiflikdan kelib chiqadi. Badaniy kasallarni doktorlarga berish kerak, doktorlar davolasin. Hamma kasalni imom davolaydi degan gap yo'q hech bir joyda. Hamma kasalliklarga albatta Qur'onni o'zini shifo qilish kerak degan majburiyat yo'q. Qur'on o'qib yurish, dam solib yurish bu boshqa mavzu. Tushkunlikka tushish, musulmon insonni tushkun vaziyatda ko'rish shaytonni quvnatadi. Dushmanlarni ham quvnatadi. Islom dushmanlari har qanday vaziyatda musulmon inson va jamiyatlarni tushkun vaziyatda ko'rishni xohlaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam eng nozik, eng oddiy mavzularda ham Allohga suyanishlik zaruriy ekanligini ta'lim berganlar. Sahobalardan birlari otlari qoqilib ketganda shaytonni so'kadilar. Shunda payg'ambarimiz alayhi salatu va sallam aytadilarki, shaytonni bu o'rinda so'kmagin, bismillah degin deydilar. Bismillah, ot qoqilganda bismillah deyiladi. Mana bugungi kunda markab mashina minib yuramiz. Chuqurga tushsa bismillah deyish kerak. Har qanday vaziyatda bismillah deyish kerak. Nima uchun? Chunki biz hatto ot qoqilganda ham
Maşinamız çukurga tüşkende hem Allah'a suyana alışligimizni izhar kılışımız gerek. Şeytan bunu kurganda cüdeyen har buladı. Şeytanın şeytan buluşligige sebeplerden biri ne miydi? Hasad idi. Adam aleyhissalatu vesselamın Allah nazdidagi makam mertebesini kurgan şeytan özünün bu topgan makamı da Adam'a hasad kılgan idi. Ve bu hasad sebebiden Adam'a sacda kılmagan idi. Allah'ın buyruğuna karşı ketgan idi. Ana şu şeytan at kakılgan paytida, maşinangiz çukurga tushgan paytida, siz şeytanını sökseniz xursand bo'ladi. Mana meni qo'limdan ham bir narsa kelishligiga ishonyapti bu odam deydi. Shaytonning qo'lidan nimadir kelishligi mumkinligiga ishonmasligimiz kerak biz. Har ish, har qadar, har holat Alloh subhanahu va taolodan. Mana bu e'tiqod bo'lish kerak bizda. Bugun nima bo'ldi? Bugun ozgina tushkunlikka tushsa, jinkashga boryapti odamlar. Jinkashga borsa, jinkashlarda ham insof yo'q. Senga 30 ta jin kirib olgan, 80 ta jin kirib olgan deb tushkunlikka tushgan odamni yana battar ezishyapti. Dunyo qarashini parchalashyapti. Hayotini barbod qilishyapti. 2 so'm pul uchun. Mayli jin bor ekansan-da dam sotib qo'yaman, jinni chiqarib yuboraman deb indamasdan dam sohib ketkizib olsa mayli, oldindan pul kelishib olishyapti. Faloncha pul berasan, 1000 dollar berasan, faloncha berasan, keyin seni jinning chiqarib beraman. U bechora o'zi kasal, o'zi tushkunlikka tushib borgan, bu holatdan keyin yana dabdalasi chiqadi. Nimaga unga biz iymonni, e'tiqodni tushuntirmaymiz? Nima uchun bu jinlarning eng katta dodasi shaytonning ham senga kuchi yetmasligini tushuntirmaymiz? Shaytonning kuchi yetmaydi bizga. Modomiki Allohga suyanarkanmiz, modomiki innalloha ma'ana deya olarkanmiz, Alloh biz bilan birga deya olarkanmiz, shayton alayhi la'naning bizga kuchi yetmaydi. Qanaqasiga 4 ta jin, 5 ta jin bizga zarar berishi mumkin? Shubhalanib yurgan, ko'ngliga bir narsalar kelib qolib, bir odamni ko'rganda menga bir narsa bo'larmikin degan tushunchadan qutqarish uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam islomda kasallik yuqmaydi dedilar. Kasallik yuqmaydi islom tushunchasida, e'tiqodda, aqidada. Moddiy jihatdan yuqishligi, mikroblarning jonli modda ekanligi, u sarayon qilishligi, bir joydan ikkinchi joyga o'tishi mumkinligi to'g'risidagi gap bu alohida mavzu. Lekin aqidamizga ko'ra kasallik yuqmaydi deb aqida qilishimiz kerak, e'tiqod qilishimiz kerak. E'tiqodimizga, qalbimizga buyurilgan narsa nima? Har ish Allohdan deyishimiz kerak. Kasallik yuqmaydi deyishimiz kerak. Lekin amalda nima qilishimiz kerak? Kasallikning mikroblari tarqalgan joyda ehtiyot bo'lib o'zimizni dezinfeksiya qilib yurishimiz kerak. Qo'pol qilib aytganda, kasallik tarqagan, vabo tarqagan qishloqdan chiqmasligimiz kerak. Vabo tarqagan qishloqqa kirmasligimiz kerak. Kasallik yuqmaydi, lekin vabo tarqagan qishloqqa kirish man qilingan shariatda karantin. Bu nimani dalolat qiladi? Bu ikkala hadis, unda kelgan hadis, bunda kelgan hadisni o'zaro jamlashlikda biz nimani olamiz desa, musulmon insonning e'tiqodida, qalbidagi tushkunlikni tamomila yo'qotish uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kasallik yuqmaydi deyaptilar. Kasallik yuqadi degan e'tiqod bo'lsa, bilasizmi nima bo'ladi? Odamlar bilan so'rasha olmay qolasiz. Keyin falonchidan ko'rib yashaysiz hayotingizda, falonchi undoq qildi, pistonchidan yuqdi qilib. Bir sahobiy kelib so'ragan: "Ey Allohning rasuli, tuyam ichida bitta o'shnaqangi yomon qotur kasalligiga o'xshagan kasallik tarqab ketdi" deganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam birinchi tuyaga qattan yuqdi deganlar. Birinchi boshlangich shu kasallik boshlanganda qayerdan yuqdi? Mana bu savolga Allohdan degan javobdan boshqa javob yo'q. Kasallik Allohdan. E'tiqod aqidamiz shu. Lekin kasallikni, sarayonini, kasallik undan bunga tarqab ketish ehtimolini albatta albatta oldini olish shariatning buyrug'i. U moddaga, badanga buyurilgan vazifa.
qalbimizga e'tiqodimizga buyurilgan vazifa iymon. Allohga iymon keltirishimiz kerak. Kasallik yuqsa ham Alloh xohishi bilan yuqadi deyishimiz kerak. Alloh xohlasa yuqadi. Shunga o'xshagan vaziyatlarni tushkunlik vaziyatlarida insonning qalbiga shayton vasvas uchun eshik ochayotgan paytida duo qilish kerak. Allohumma la ya'ti bil khayri illa anta va la yadfa'u shar illa anta. Imom Abu Dovudda bu rivoyat bor, vallohu alam. Allohumma la ya'ti bil hasanati illa anta va la yadfa'u sayyiati illa anta va la havla va la quvvata illa bik. Shubhalanib, ko'nglingizga bir narsa kelib qolib, endi nima bo'larkin degan tushkunlik vaziyati tug'ilgan zahoti bu duoni o'qish kerak. Ma'nosi: Allohim, Parvardigoro, yaxshiliklarni faqat va faqat san keltirasan, yomonliklarni faqat va faqat san daf qilasan, va la havla, havl ham, va la quvvata, quvvat ham faqat va faqat sandadir. E'tiqodni qarang, islom e'tiqodi, islom tushunchasi. Islom madaniy ongini qarang. Yaxshiliklarni Alloh keltiradi. Yomonliklarni Alloh daf qiladi. Mana bu e'tiqodda bo'lishimiz kerak. Bu Abdulloh birodarimizni ko'ngliga kelib qoladi degan gaplardan kelib chiqib gapiryapmiz bu gapni. Doktor xonalarga borganda, ko'cha ko'yda yurganda, bozor o'charda ba'zi odamlarga ro'baro kelsangiz, kimnidir ko'zida muammo bor, kimnidir yuzida, kimnidir oyog'ida, kimdir qandaydir mubtalo bo'lgan kasallikka, dardga, har xil holatga, bir musibatga uchragan. Shunda nima deyish kerak? Imom Ibn Mujada, Imom Termiziyda hadis sharif bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, qaysi bir kishi mubtalo bo'lgan insonni ko'rsa, ya'ni bir musibatga uchragan insonni ko'rsa va aytsaki, alhamdulillahillazi afana mimma btalaka bihi va faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdila desa, o'sha musibatga hech qachon har qanday holat bo'lishidan qat'i nazar yo'liqmaydi deganlar. Ko'chada ko'rdingiz bir odamning oyog'i yo'q. Ko'chada ko'rdingiz bir odamning qo'li yo'q. Ko'chada bir odamni ko'rdingiz musibat dunyo matosidan musibatga uchragan. Nima deymiz? Alhamdulillahillazi. Allohga hamd bo'lsinki, u zot bizni sen mubtalo bo'lgan ishdan ofiyatda qildi. Ya'ni bir kishi mubtalo bo'lgan musibatdan bizni saqladi. Va Alloh o'zi yaratgan maxluqotlar ichidagi bir qanchasidan bizni afzal qildi degan duo. Shu doktorga borgan paytingizda, shifoxonalarda bunga o'xshagan holatlarga ko'p ko'zingiz tushadi. Avvalo shifoxonada yotgan, bemor bo'lgan, musibatda bo'lgan barcha musulmon muslimalarga Haq subhanahu va taolo shifo bersin. Ular boshiga kelgan musibat, mubtalolikdan Xudoy taolo ularni ofiyatda chiqarsin. Sog' salomat inson shukr ne'matiga til va qalb bilan bu holatda ko'rib amal qilish kerak. Bizni shunday musibatga uchratmagani uchun Allohga hamd aytishimiz kerak. Mana bu holatda ham suyanish, ya'ni e'tiqod ma'nosida Alloh biz bilan birga ekanligini eslash sizni bizlarga vojib bo'ladi ekan. Shuning uchun doktorga borsangiz, boshqa joyga qalbingizga bir ish kelib qolsa, o'sha qalbga kelayotgan ish sizni mahzun qilish uchun shaytondan bo'layotgan vasvas u. Darrov Allohumma la ya'ti bil hasanati illa anta dey. Ey Parvardigoro, sendan boshqa yaxshiliklarni keltiradigan zot yo'q. Sendan boshqa yomonliklarni daf qiladigan zot yo'q. Va la havla va la quvvata illa bik. Havl va quvvat va faqat sendadir. Din Allohga suyaning, mahzunlik chekinadi. Shayton xor bo'ladi. Shayton sizga qilgan hujumida mag'lub bo'ladi. Chunki siz Allohga qochyapsiz. Musibatni ko'rsangiz, alhamdulillahillazi afana mimma btalaka bihi din.
وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا الله كسياني لا حول ولا قوة إلا بالله نعيتي الله كسياني ما نبو بلان تشكلكني محزولكني هو سس يول بيرميسس محزولك سيزن قلبي يزجي كرال مجندين كيين شيطان نين وسوسس قنا قسك كرشي ممكن شيطان إنسان محزولكك چارلاش آقبت ده شنين أرقصدن İnsanların tüşkünlükə çürədi. Naumütlükə çürədi. Naumüt şeytan deyimiz ki, o şey naumütlük şeytanın əməllərini. Özlərəcə bütün dünyada həqiqət parvar qılıb kursatiyyətkən, müsulmanlarını, peşivalarını, imamlarını həqarət qılıb, ularını işansız adam qılıb kursatışıqə urniyyətkənlər, mümin müsulmanlarının qalblərəgə məhzullik salışıqə urniyyətkənlər. Müslümanlarının kalplerindeki nusrat umidini sondurışka uğruna yetkenler olar. İki de imam hata kılsa, bitti insan hata kılıp onun namı imam gerçilikke alakadar bulsa, nime için bütün başlığı Müslümanlarını aybile yaptı bular? Müslüman peşivalarını, kliyetken işlerini, mahzullikke çakırışı yaptı, nime için? Şeytan ameli bu. Müslüman adam hiç kaçan na umid bulmaydı. Müslüman adam hiç kaçan yengilmeydi. Müslüman insan her daim şeytan bilen boladigen ve şeytanın yeryüzündeki da'ileri, davailleri, çakırıcıları bilen boladigen mücadelede Allah'a süyeniş bilen galiba kazanır. Bunu işten çıkarmasligimiz gerek. Bu bizim itikadımız, akidemiz bu iş gerek. Sahabeler meneşe itikad bilen şekillenişti. Sahabeler meneşe itikad bilen kurallenişti. Ve dünyanı fethi kılıştı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Suraqa radıyallahu anhu'ge Mekke'den Medine'ye kaçıp gitiyetken peytlere de Kisra'nın yani Fors padişahının bilek üzügünü vada kıvardılar. Ümit veriyettiler. İmanı var insanlarga yakın küllerde, tez küllerde Fors memleketini fethi kılasızlar. Uşa Fors memleketini Fatih kılgen peytinglerde bu Forslarının padişahı bilek üzügünü Suraka'nın kolüge takıp koyamız. Suraka kandayı halge düşerken sen şunu dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam ümmetine hiç kaçan mahzullik, tüşküllikini vadakına geldiler. Tüşküllik, mahzullikini tankıtkı geldiler. Suraka'nın bu vaadanı olganligi bütün sahabeler biledi. Hamma bir ovozdan bir itikad bilen aniq bilishadi ki Fors fatih bo'ladi. Forsni fatih qilgan paytlarda Suraka tirik bo'ladi. Forsni fatih qilgan paytlarda Suraka'nın qo'liga Fors padişahının bilek üzügi takıladı. Mana itikad. Mana umid. Mana insonlardagi shijoatni urug' qayirdi. Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu anhu'nu komandanligi bilen Fors fatih bo'lgan. Fors fatih bo'lganda barcha mol davlat u hamma matolari Hazrati Umar radıyallahu anhu'ning oyoqlari ostiga tashalgan. Hazrati Umar radıyallahu anhu hali taqsimotni bo'lmasdan turib Forsning podshohining bilak yuzugini olib, Suroqani chaqiringlar, qani Suroqa deb Suroqani olib kelib qo'liga taqib qo'yganlar. Mana umid, musulmon ummati bir-biriga umid berish kerak. Musulmon ummati bir-birlarini ko'taringki ruh bilan qo'llab-quvvatlashlari kerak. O'zining noshudligi, hayotdagi qilayotgan ishlarining xatosi sababli boshiga kelayotgan musibatlarini imomdan ko'ravermaslik kerak. İslam ümmetinin bütün başlı cemiyetini çüşkünlükke çüredigen gaplarını gapıra vermezlik gerek. Yakşı baladıdan geliş gerek. Berçe ulamalarının kadından, berçe ahli ilim, ahli sünne vel cema'a ulamalarının asıl sıfatları, müşterek sıfatlardan biri şu. Hammesi yakşı baladı, inşallah İslam ümmeti galaba kazanadıdan gap boşlaşken.
Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu'nu közlerini aldıları da Sümeyye onalarını öldürdü. Müşrik. Mekke müşrikleri. Otalarına kattık azaplaştı. Azabının kattıklığından, itikadga bo'lgan zarbaning kuchliligidan Ammar ibn Yasir chidamasdan Hubal devordilar. Mushriklarning butini nomini eski olvordilar. Keyin nima bo'ldi? Keyin tushkunlikka tushdilar. Men nima bo'ldi? Shuncha iymon nima bo'ldi? Iymon keltirgan edim. Men endi mushrik bo'lib qoldimmi? Deb yig'ladilar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin huzurlarına kelganlarida ko'zlariga qara olmadılar. Boshlarini quyi solib, xong-xong yig'lab o'tirdilar. Shunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Qalbing nima deyapti?" dedilar. "Qalbingda nima bor?" "Qalbim iymon bilan to'la ya Allohning rasuli," dedi. Shunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ammar ibn Yasir tirnog'iga qadar iymonga to'la," dedilar. Qur'on-i Karim oyat nozil qildi. Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam sahobani ko'nglini ko'taryaptilar. Qalbingda iymon turibdi, seni tilingda aytgan gaping u joiz sifatlardan. Sen tushkunlikka tushma dedilar. Ummat orasida kim ummatning muammolari bilan ummatni tushkunlikka tushirish uchun jumla tuzayotgan bo'lsa, gapirayotgan bo'lsa, bu odamlar shaytonning malaylari hisoblanadi. Har qanday musibat, bundan katta musibatlardan ummat chiqqan, bundan kattasidan chiqqan ummat. Ummatni yer yuzida tamomiyla yo'q qilishlik uchun qilichini qonga botirgan zolimlarni yengib chiqqan bu ummat. O'zini shaxsiy muammosini butun boshli ummatning muammosi qilib ko'rsatmasin odamlar. Shaxsiy muammosini shaxsan hal qilsin. İslam ümmetini, İslam şiarlarını tanqid qilaman deb bütün başlı İslamını, bütün başlı ümmetini tüşkünlükke çürədigən xəbərlərini tarqatmasın. AA profili bilan assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Domla 7, 40 va yil berish shariatda qanday debdilar? Xo'p. Shar'iy nuqtai nazardan dalil asosiga ko'ra 7, 20, 40 degan tushunchalar shar'iy amaliyotlarda yo'q. Qur'oni Karimda bunga dalolat qiladigan matn yo'q. Hadis-i şeriflerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem davurlarında vefat topgan adamlarga kılıngan 7, 20, 3, 40 degenlerse yok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sahabelerinin bir ortası vefat etken merhumnin hatırası için 7, 3, 40, 20 kılıngarlığı yok. Ondan ki yenge tabiyeyler, ondan ki yenge ümmetinin berçesi bil ittifak bunga o'xshagan amellerini kılgelleri yok. Şer'i nuqtayi nazardan. Üç kılsa ibadet manası da, yetti kılsa ibadet manası buna qanga ameliyatlar yok. Bunga o'xshagan ameliyatlar avvalo urfdan kelib chiqqan. Urfi amel sifatida adamlar bazı memleketlerde kılgen, ko'proq bu narsalar Hindistan'da tarqalgan avvalo. Çünkü Hindistan'da Ahmet Rızahan namı bilen o şey Birlevi, Berelvi yok ki Birelvi namı bugün gününde ommalaşı etken adamlar bunu okşagan narsalarını kayırlardandır tapıp kandaydır iştihatlar bilen kabirdeki adamge 3 günü, 7 günü, 20 günü falan iş kalınsa falan narsa boladı kılıp özlerinin buzuk düşüncelere asasında bu işlerini cari kılışken. Bu ilmi manadaki cevap avvalo. Yani delil ibadetler taabbudi buluş gerek. Yani ibadet cari kılıçlık uçun delil gerek. Kur'an-ı Kerim'den ayet, hadis-i şeriften matin gerek.
Bu ikkalasidan chiqib kelgan ijtihod kerak. Va bular asosiga qurilgan qiyos bilan quvvatlangan to'rtta rukunga asoslangan dalil kerak. Dalil bo'lmagandan keyin bir inson ibodat ma'nosida bir narsani joriy qilsa, uni bid'at deyiladi. Bid'at nima? Bid'at o'zidan oldin shar'iy dalili bo'lmagan amalga bid'at deyiladi. Shar'iy dalili yo'q bularda. Bu ilmiy ma'nodagi gap. Endi ijtimoiy holat bor. Ijtimoiy vaziyatda musulmon ummatiga, xalqimizga zarar berayotgan vaziyatlar bor. 3, 7, 20, 40 kabi ishlar juda ko'p o'rinlarda xarajat talab qiladigan ishlar. Xarajat qilish kerak bu ishni qilayotgan odam. Vaholanki, butun boshli oilasining boshqaruvchisi vafot topdi. Pul topib turgan asosiy odam vafot topdi. Yetim yesirlar mol-mulkka muhtoj bo'lib turgan paytida ularning mol-mulkidan olib, ovqat qilib, to'q odamlarni chaqirib, ularga ovqat berilyapti. Ijtimoiy zararmi? Ijtimoiy zarar. Bu zarar shar'iy nuqtai nazardan oqlanadimi? Yo'q, oqlanmaydi. Bismillah. 10 qo'lda ishtimish qilib ba'zi like sanab hasad qiladigan odamlar bor-da yozib qolishi mumkin. Bismillah. Biroz rangli bo'lsin uchun ba'zi gaplarni gapirib qo'yaman, to'g'ri qabul qilasizlar. Xullas, bunga o'xshagan mavzular ummatning shaxsiy hayotiga, ijtimoiy ma'nodagi, moddiy ma'nodagi hayotga ham ta'siri bor. Zarari bor. O'sha zararni shariat man qiladi. Shariatda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning matnlarida gap bor. Nima dedilar? La darara va la dirar. Shariatda zarar yo'q, zarar qarshiligiga zarar bilan javob berish yo'q. Zararga zarar bilan javob berilmaydi. Kecha bir ijtimoiy tarmoqda bir birodarimiz bor. Imomlar to'g'risida turli gaplarni qo'yishibdi-da. Keyin bu Namanganlik Dilshod degan birodarimiz yozyapti, postga yozyapti, gap qarang. Aroq sotishni halol ekanligiga fatvo olsa bo'ladi idoradan demak deyapti. Bu gap, bu gap o'ta xatarli, iymonga ta'sir qilishi mumkin bo'lgan gap. Hazillashib aytayotgan bo'lsa, islom ustidan kulyapti bu odam. Dilshod Halilovmi, familiyasini bilmadim, hozir adashmasam. Agar hazillashib aytayotgan bo'lsa, islom ustidan kulyapti bu odam. Bu nifoq va kufrga dalolat qiladi. Agar jiddiy gapirayotgan bo'lsa, bu aniq nifoq va kufrni zohir qilayotgan bo'ladi. Va u Dilshodni munofiq kofir demayman. Lekin bu aytayotgan gapi kufr ekanligida, nifoq alomati ekanligida shubha yo'q. Qanaqasiga aroqni halol ekanligiga fatvo topib berishi mumkin kimdir? Buni tasavvur qilish xatarli, tasavvur qilish. Qanaqasiga aroqni halol ekanligiga fatvo topsa bo'ladi demak, deb yozadi inson, musulmon odam. Ya'ni islomni eng peshqadamlari sifatida o'zini e'lon qilayotgan odamlar, haqparvar odamlar ko'zida, ko'rinishidan. Qanaqasiga aroqni halol ekanligiga fatvo topa oladi, qanaqasiga? Qanaqa tasavvur qilishi mumkin? Kimdir xato qilsa, kimdir bunga o'xshagan xatolarni qilsa, nima uchun butun boshli imomlarga buni aybini ihola qilinadi? Nimaga bo'yniga yuklanadi? Nima uchun? Shuni o'sha Abduqodir birodarimizga aytsam, buni ko'ryapsizmi? Nimaga imomlarni haqorat qilyapsizlar-da, imomlarni ommatan qilib aybdor qilyapsizlar-da, kufrga aniq dalolat qilayotgan gapdan ko'z yummayapsiz. Nimaga desam, Abduqodir birodarim aytayaptiki, bunaqa deyishligiga kim sababchi deyapti. Gapni qarang. Zararga zarar bilan javob beramiz demoqchi. Qanaqasiga bir odam xato qilgan bo'lsa, o'sha xatoga javob bergan odamning xatosini oqlanadi. Falonchi xato qildi-ku, o'shanga buni xato qilishga haqqi bor. Qanaqasiga? Qayerda bor bu gap? Qaysi qoidada bor?
Bor noxolislarning qoidasida bor. Mutaassiblarning qoidasida bor shu gap. Haq shar'iy nuqtai nazardan shariatga amal o'laroq, asos o'laroq amal qilishlik bor. Lekin qasos ma'nolarini so'rayaptilar bir odam, Adhamjon Usmonjonov degan birodarimiz. Qasos mavzularida inson o'zi qasos ola olmaydi. Shuning uchun shariat aytadiki, qasosni mahkama olib beradi. Bir odam bir odamni bir shapati urib yorsa, bu unga javoban shapatini qaytarsa, u narga odam buni ustidan qoziga, mahkamaga shikoyat qilsa, bu javobgar bo'ladi. A urgan edi, urganligi uchun urdim desa, u oqlanmaydi. Nimaga sen urgan bo'lsa bizga shikoyat qilmading deyiladi shariatda. Zararga zarar bilan javob berilmaydi. Mahkama uni jazolaydigan qoidasini o'zi chiqaradi. Samasut yo'q shariatda. Kimlardir xato qilgani mushta idoradan aroqni halol ekanligiga fatvo topsa bo'larkan demak deb yozishni qanaqasiga oqlash mumkin? Yoki qanaqasiga qoralamaslik mumkin? Yana birodarimiz aytayapti, men qoralamayman ham, oqlamayman ham. Qanaqasiga? Siz nima, nimiyasta neribamisiz? Nimaga pozitsiyangiz yo'q? Nimaga musulmon odamni pozitsiyasi bo'lish kerak? Kufrni ko'rsa kufr deyish kerak. Ani kufr kalima turgandan keyin unda men oqlamayman ham, qoralamayman ham qutqarmaydi odamni. Shariatning keskir tomoni faqat bir tomon emas, ikkala tomoni kesadi. Qo'liga ular shariatni qilichini ushlab olib turib, imomlarni, ularni himoya qilgan odamlarni urib kesaman deyatgan odamlar, o'y ko'zingizni oching, o'sha shariat sizni ham kesadi. Zohid Abitov degan birodarimiz, domla bizlarda shar'iy mahkama yo'q-ku deyaptilar. Shar'iy mahkama yo'qligi uchun, shaxsan ba'zi jazolarni qo'llashlikka haqqimiz yo'q. Shariat nima deydi? Afzal o'rinlarga, ya'ni bor mavjud vaziyatlardagi afzal o'rinlarga murojaat qilinadi. Qanday vaziyat? Misol uchun hozirgi kunda mahkama yo'qmi? Mahkamasiz insonlar o'rmon hayotida yashashligiga ruxsat yo'q. Qonun qoidalar amal qilyaptimi? Bir kishi sizga nisbatan jinoyat qildimi? U jinoyatning jazosi qonuniy asosda, u shar'iy bo'lmasa ham, vaz'iy bo'lsa ham, o'sha jazoni qo'llaydigan mahkamasi bormi? O'sha mahkama hal qiladi uni. Siz bilan biz uni o'zimizcha hal qilishga haqqimiz yo'q. Lekin imkon yo'q, o'shnaqangi shar'iy mahkamasiz vaz'iy mahkamalar u odamga zulm qiladigan, odatdan tashqari holat bo'lib ketadigan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo kechirishlikni tavsiya qiladi. Kechirish kerak. Baribir ham o'zicha samasud qilib undan jazo olishga haqqi yo'q. Shariat bunaqa haq bermaydi. Mahkama yo'q-ku degan sabab insonlarni shar'iy mahkamasiz qasos olishlikka huquqi bor degan gapni o'rtaga qo'ymaydi. Xullas, shar'iy nuqtai nazardan shariat asos qo'ygan dalil bo'lmaguncha o'zidan o'zi ibodat ma'nosini joriy qilish haqqi yo'q hech kimni. Alloh subhanahu va taolo bu ummatni ibodat mavzularini esdan chiqargani yo'q. Hammasini joriy qilib qo'ydi. Nimadan ibodat, nimadan savob olinishligiga asos bor shar'iy nuqtai nazardan. Asos bo'lmasa o'zidan o'zi ibodat deb joriy qilishga haqqi yo'q. Endi bir odam, bir kishi vafot topdi-yu urfiy odat bo'yicha, men savob umid qilaman, ibodat demadi. Urfiy odat bo'yicha mablag'i bor, yetimni haqqini yemasdan, o'zining yonidan 3-chi kunimi, 5-chi kunimi, 10-chi kunimi, bunaqangi aniq bir ibodat kuni qilib belgilamasdan osh qiladimi, ovqat qilib odamlarga tarqatishligi shar'iy ma'noli yo'q. Buni ham aytib ketish kerak. Ibodat ma'nosi emas, urfiy ma'noda qilyapman, osh beryapman deyapti. Bu joiz.
o'sha bergan ihsonidan, sadaqotidan, shar'iy birovlarning haqqini yemasdan, o'zining shaxsiy mulkidan va o'sha vafot etganning nomiga savob ma'nosida hadiyalar, sadaqotlar qilishligida monelik yo'q. Bularni qilishlikka ijozat bor. Ya'ni zararga zarar bilan javob berilmaydi dedik yuqorida. Ya'ni o'zi bir inson oilada zarar ko'rib turibdi, uni bu zarar ko'rdi-ku, endi bunga nisbatan yana biz ihson qilishimiz kerak deb yana zararli ishlarga yo'l yo'q. Yuqorida aytganimiz kimdir xato qildi, mana imom deb nomlayapti ba'zilar, lekin imom deb ommalashtirish to'g'ri emas. Yana o'sha Dilshod yozyapti, yolg'onchi imomlarga o'rgana olmadik deb. Abdulloh ibn Ubay ibn Salunni ayni gapini iqtibosi bu. Abdulloh ibn Ubay ibn Salun, men bunaqangi yolg'onchi kazzob qorilarni ko'rmaganman degan. Sahobalarni imomlariga, peshvolariga ishora qilib. Dilshod Halilov, shaxsiy hayotingizdagi muammoingizni shar'iylashtirmang. U sizning muammoingiz. Jaholat sizning muammoingiz. Biz sizga musulmon sifatida haqqingizga duoda bo'lamiz. Alloh taolo sizga nusrat bersin. Alloh taolo sizga najot bersin. Alloh taolo johillik kasalingizga davo bersin. Lekin qilayotgan ishingiz shariatga zid ishlar. Aytayotgan gapingiz nifoq alomatidagi gaplar. Sizni munofiq demayapman, gapingizning ma'nosida nifoq bor. Oqlolmaysiz uni. Kim burishidan qat'iy nazar. Dunyoning har qanday allomasini olib kelib gapingizni oqlatib bera olmaysiz. Qanaqasiga aroqni halol qilib fatvo berishsa bo'lar ekanda demak deb yozasiz. Qanaqasiga? Shariat o'yinchoqmi sizga? Innahu laqawlun fasl va ma huwa bil hazl. Bu Qur'oni Karim fasl, haq bilan botilni ajratadigan keskin gap bu. Hazl emas bu. Hazillashadigan gap emas. Yo, hazillashmadim men. Jiddiy gapirdim desangiz, qanaqasiga aroqni halol qilishlikka fatvo ola olasiz jiddiy gapirganda. Shuning uchun Abduqodir birodarimiz, sizlar eshitib qo'ying. Chiqib ketmagan bo'lsangiz. Bularning shunaqa gap gapirishiga kim sababchi deyishingiz jaholat bu. Falonchi sababchi harom ish qilishga haqqi bormi? Haqqi bormi? Falonchini sababchi deylik, bo'pti. Tasavvuringizda, sizning tasavvuringizda adolatparvar siz. Sizning atrofingizdagi odamlar haq. Mayli, tasavvurga kelaylik. Falonchining xatosi bilan aroqni halol qilishlikka fatvo topsa bo'ladi deyish mumkinmi? Mumkin emas, harom, mutlaq harom ish. Zarar zarar bilan daf qilinmaydi. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizga najot nusrat bersin. Demak, umumiy xulosa 7-40 yil shar'iy nuqtai nazaridan asoslanmagan amallar, ularni ibodat ma'nosida hech qanday asosi yo'q. Xo'p, ne'matulloh G'aziyev degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz, meni savdo do'konim bor. Juma kunlari, juma vaqt, juma farz bo'lmagan odam ochib tursa bo'ladimi do'konda debdilar. Albatta, juma kunida Alloh subhanahu va taolo fa iza nudiya lis-solati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi va zarul bay' degan. Qachon? Juma kunida namozga nido qilinsa, juma kunida namozga nido qilinsa, fas'au ila zikrillah, Allohning zikriga shoshilinglar. Va zarul bay, bayni savdoni tark qilinglar degan. Bu buyruq taklif yoshidagi, taklif mukallaflarga qaratilgan. Ya'ni ayollarga juma farz emas. Ayol kishi savdo rastasida savdo qilishlikka shar'iy nuqtai nazardan haqqi bor. Ularga juma farz bo'lmagan odamlarga juma kunida savdo qilishlikka ijozat bor. Chunki juma farz bo'lmagan odamlar, musofir odamlar,
Ya'ni boshqa din vakillari bilan savdo qilish imkoniyati bor. Bularni to'smaydi shariat. Bu buyruq albatta vadarul bay shar'iy nuqtai nazardan juma farz bo'lgan odamlarga buyruq. Shu oyati karimada qiziq bir holat bor. Bu sunnatni inkor qiladigan odamlarga raddiya sifatida mavzu imkon bo'lganda foydalanib ketaylik. Bu imkon bo'ldi deganda imomlarni so'kishga foydalanayotganlarning ziddi o'laroq biz islom dushmanlariga qarshi bu uslubni qo'llab ketaylik. Bizni farqimiz bu. Mana bu birodarlarimizdan. Ular imkon topdi imomlarni haqorat qilyapti-yu. Tushunchasi, dunyo qarashi bulg'angan birodarlarimizga ibrat o'laroq aytib ketay, biz imkon topdi deguncha islom dushmanlariga qarshi raddiya berib ketaylik. Qur'oni Karimda juma sura, juma namozi degan namoz yo'q. Salatul juma degan namoz yo'q Qur'oni Karimda. Sunnatni inkor qiladigan odamlar juma namozini butun ummat o'qishligini qanaqa qilib inkor qilishadi? Juma kunida fa iza nudiya lis salati min yawmil jum'ati. Juma kunida namozga nido qilinsa deyapti-ku, o'sha juma kunida namozga nido qilinsa degandan murod juma namozi demoqchi bo'lsa, juma kunida 5 ta namoz bor. Bomdod bor, peshin bor, asr, shom, xufton bor. O'sha juma kunidagi namoz qaysi namoz? Sunnatni inkor qilgan odamlarga savol. Bu bizni eshitib turgan birodarlarimizga qurol. Ertaga u shunga o'xshagan B100 duhoba ishtonlar ro'baroyingizdan chiqib diningizga ta'na qilgan paytida bu savolni bering. Bering bu savolni. Qaysi namoz juma kunida juma namozi qaysi namoz? Aynan peshinni o'rniga juma o'qishligimiz Qur'oni Karimning qayerida kelgan bizga qatta ta'limot bor buni. Hadisni inkor qiladiganlar qani javob beringchi deydi. Fas'au ila zikrillah. Allohning zikriga shoshilinglar deyapti Qur'oni Karim. Qur'oni Karimda inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun oyati bor. Albatta biz bu zikrni o'zimiz nozil qildik va albatta biz buni o'zimiz muhofaza qilamiz degan. Qur'on faqat Qur'ongagina ergashamiz deb hadislarni inkor qiladiganlar mana bu oyatdagi zikrni Qur'on deb tafsir qilishadi. Ya'ni faqat Qur'on deyishadi. Biz ham aytamiz Qur'onga dalolat qiladi zikr, lekin faqat Qur'ongagina dalolat qilmaydi bu deymiz. Chunki fas'au ila zikrillah Allohning zikriga shoshilinglar degandagi zikrdan murod namoz. Zikrni faqat Qur'on ma'nosi yo'q. Zikrdan murod namoz ham. Zikrdan murod sunnat ham. Zikrdan murod shariat ham. Zikrdan murod ahli bayt ham, zikrdan murod ilm ham. Va shu bilan birga Qur'on ham. Alloh subhanahu va taolo inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun deganda butun boshli shariatni aytibdi. Qur'oni Karimni, hadisi shariflarni va Qur'oni Karim hadisi shariflardan kelib chiqadigan xulosalarning buzg'unchi toifalardan xoli holatda qiyomatga qadar saqlanib borishligiga dalolat qilyapti bu oyat. Qur'onni o'zi bo'lsa, hadis shariflarning o'zi bo'lsa, mujtahidlar bo'lmasa bu ummat allaqachon adashib ketgan bo'lardi. Sufyon as-Savri aytadilar: "Al hadis mudillatun illa al-fuqaha." Hadis odamlarni adashtiradi. Faqat fuqaholargina to'g'ri yo'lni topib berishadi. Mujtahidlar ya'ni فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة يا ابو معاذ بو,
ba'udatan fa ma fawqaha fa amma alladhina kafaru fa yaquluna ma da arada Allah bi hadha mathala yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Oyati kalima ham juda ko'p odamlarni adashtirib yuboradi. Oyatni o'zi bilan amal qilaman desa odamlar adashadi. Oyat aytibdi buni. Bu Allohning kalomi bo'lsa, Alloh pashani misol keltiradimi? Arzimagan pashani misol keltiradimi Allohning oyatida deb kofirlar, mushriklar payg'ambar alayhi salatu vasallamning da'vatlarini ta'na qilishardi. Alloh taolo aytibdiki, ammo kofirlar aytishadiki, Alloh taolo bundan nimani iroda qilyapti? Deyishadi. Yudillu bihi kathiran. Alloh taolo mana shu misollar bilan, mana shu oyatlar bilan, Qur'on oyatlari bilan ko'pchilikni adashtirib yuborishi mumkin. Va yahdi bihi kathiran. Ko'pchilikni bu bilan hidoyat qiladi. Hidoyat uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kerak, zarur. وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Albatta siz, ey Muhammad aleyhisselam, ümmetini sırat-ı müstakimge yollaysiz, hidayet kılasız. Peygamber aleyhisselatu vesselam bulmese, biz meslekini, asıl manasını, ayetlerinin asıl mağzını, yönelişini biz özümüz tapar mıyız? Peygamber aleyhisselatu vesselamını inkar kılıyetken düşman, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemini sahneden, maydondan chetlatib, u zoti sharifning o'rniga o'zining betahorat junub badanini qo'ymoqchi bu besunnatlar. Biz u betahorat junub badanga ergashmaymiz biz. Biz pokiza, xushbo'y, axloqi namunasi dunyoga o'rnak bo'lgan Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ergashamiz. Mana bu oyatlarda shuni bilib qo'yishimiz kerak. Demak, mavzu Jum'aga azon chaqirilganda savdoni tark qilish. Jum'a namozi peshinning o'rnida o'qiladigan namoz. Savdoni tark qilishimiz kim uchun? Jum'a farz bo'lgan odamlar uchun. Jum'a farz bo'lmagan odamlar u savdoni davom ettirishi va u savdoni to'xtatmaslikka haqlari bor. Xo'p, Muhammad degan profildan savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Bir savolim bor edi. Bo'ydoq yigit junub holatida g'usl qilish uchun sharoit topolmasa, tahorat olib juma namoziga chiqishi mumkinmi debdilar. Mana bu juda oddiy savol ko'rinishidan, lekin afsuslanarli holat shuki, shu oddiy savollarni ham bilmaydigan birodarlarimiz bor olalarimizda. Junub holatida kichik tahorat bilan juma namozi o'qib bo'lmaydi. Junub holatidagi odam sharoit topolmasam degan gapini ochiqlash kerak. Qanday sharoit topolmayapsiz? Sharoit topilmasligi suvga qodir bo'lmaslik bilan izohlansa, unga tayammum vojib bo'ladi g'uslni o'rniga. Tahorat qilmaydi, tayammum vojib bo'ladi. Tahorat qilishlikka sharoit bor insonning g'usl qilishga sharoiti bo'ladi. Suvga qodir maslik, suv yo'q. 2 chaqirim atrofida suv yo'q. Topishlik umidi ham yo'q. Qidirib ko'rdi, topolmayapti. Namoz vaqti chiqib ketish ehtimoli bor. Yoki bemor suv bunga tegsa, bemorligi uzayib ketadi. Yoki suv bor, bemorligi aniq cho'milsa kasal bo'ladi. Buning ortidan musulmon odamga zarar yetadi. Buni aniq tahqiqi bo'lsa, unda tayammum vojib bo'ladi. Tayammum qilib, o'sha tayammum bilan suvga qodir bo'lgunga qadar namozini o'qiyveradi. Juma ham o'qiyveradi, Qur'on ham o'qiyveradi. Tahoratli odamga nima durust bo'lsa, u odamga tayammumlikka ham o'sha durust bo'laveradi. Lekin odamlar sharoit yo'q degan tushunchani o'zlaridan to'qib olmaslari kerak. Ya'ni Odamlar, sharoitim yo'q degan tushunchani o'zlarining sharoitlaridan kelib chiqib to'qib olmasliklari kerak.
sharoit yo'qlik yuqorida aytganimizdek suvga imkoniyati yo'qlik bilan baholanadi. Suvga imkoniyati yo'q, u odamda sharoit yo'q deyiladi. Va u odam tahorat emas, tayammum qiladi. Xo'p. Yana bir singlimiz yoki opamiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Savolim shundan iboratki, 5 vaqt namozini qoldirmasdan o'qishga harakat qilaman. Lekin qishloq sharoitida g'usl tahoratlari azgina muammo. Kun ora turmush o'rtog'imning raylariga ham qarashga harakat qilaman. Jinsiy qo'shilish. Tahorati g'uslda suvni boshdan quyib o'qish kerak. Buning boshqa yana usullarini ham qo'llash mumkinmi? Ya'ni cho'milmasdan turib ham. Oldindan rahmat debdilar. Mana bu savolni ham qarang. Bu ham yuqorida berilgan savolga biroz qo'shimcha ekan. Ayol kishi savol beryapti. G'usl o'sha Hazrat rahimahullohga shunga o'xshagan savol bo'lganda aytgan edilar, oldin sharoitni qilib qo'ying, keyin junub bo'ling degandilar. Junublik g'usl sharoitini qilib qo'yish kerak. Erkak kishining vazifasi bu. Turmush o'rtog'ingizga aytishingiz kerak. Sharoitni qilish kerak. Va ayollarga bitta yengillik bor. Ayollarga suv bor bo'lgan holatda, sharoit bo'lgan holatida sochlarini o'rib olgan bo'lsa, sochini hammasini yuvish shart emas. Soch chiqqan joy, boshning o'zini suv yetkazish kifoya qiladi. Lekin boshqa yengillik ekan deb shar'iy nuqtai nazarga, shariat chegarasiga tajovuz qilish bilan yengillik talab qilinmaydi. Yengillik shariatning buyrug'i yengillik o'zi. Shariat hech qachon insonni qiyinlikka, harajga yo'naltirmaydi. Shar'iy nuqtai nazarga amal qilgan odam qiynalmaydi. Qiyinchilik yo'q shariatda. Har bir vazifa, har bir holat insonni qila olishi mumkin bo'lgan ishlarga yo'naltiradi. Shariatning holati shu. Fa amma man a'ta wattaqa va saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Va ammo kim bersa, zakotini bersa va taqvo qilsa, Allohdan qo'rqsa va saddaqa bil husna, islom dinini shahodat kalimasini tasdiq qilsa, bu haq din desa, tasdiq hayotida ham shuni tasdiqlasa, biz tezda uni oson yo'lga yo'llaymiz deydi. Boshida ko'rinishidan qiyinga o'xshab ko'rinishi mumkin, lekin u ishlarga odatlansangiz, hayotning eng yengil jihati islomda. Hayotning eng oson jabhasi islomda. Islom bizlarga osonlikni, to'g'rilikni, yengillikni buyuradi. Siz hayotda qiynalyapsizmi? Demak, qarang, nimadir joyda siz nimanidir bermayapsiz. Nimadandir voz kechmayapsiz. A'to berish, voz kechish. Nafsiy rohatingizdan voz kechishingiz kerak ba'zi o'rinlarda. Oyati karimada zakot haqida gapiryapti Alloh taolo. Lekin umumiy ma'noda agar a'to kalimasini umumiy ma'noda tushunsak, nimadandir biz evaz berishimiz kerak. Yengillik maydoniga chiqish uchun. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun va ma tunfiqu min khayrin fa innalloha bihi alim. Siz Alloh subhanahu va taolo oyat karimada buyuryapti. Yaxshilikka hargiz yetisha olmaysiz. Lan istigroqni bildiradi, ya'ni umuman mutlaq yetisha olmaysiz. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. O'zingiz yaxshi ko'rgan narsalarni infoq qilmaguncha siz yaxshilikka erisha olmaysiz. Va man tunfiqu min khayrin, nimaniki yaxshilikni infoq qilsangiz, fa innalloha bihi alim. Alloh taolo uni biladi. Bilib qo'yadi. Bandalar bilish shart emas. Odamlar bir narsani infoq qilsa, kimdir bilish kerak. Gapirish kerak, haqqingizga duo qilish kerak, shunaqa tushunchalar. Yo'q. Siz infoq qilar ekansiz,
infoq qilayotgan narsangizning miqdori, vazni, ajri, mukofotini Alloh bilib turadi. Esdan chiqarmang buni. Lekin o'zingizga yoqqan narsani infoq qilmaguncha siz yaxshilikka erisha olmaysiz. Fa amma man a'ta. Kimda kim ato qilsa, bersa, e'tibor beryapsizmi oyat bir-birini tasdiqlashini? Vattaqo taqvo qilsa faqat Alloh uchun bersa. Va saddaqa bil husna va din islomni tasdiq qilsa, Alloh taolo uni yengillikka chiqaradi, yaxshilikka yetkazadi. Demak, nimanidir evaz bermayapsiz siz. Nafsingizda bo'lgan xohishlaringizdan voz kecha olmayapsiz. Qalbingizdagi bo'lgan ba'zi ixlosga tegishli narsalarga zarar beradigan narsalardan voz kecha olmayapsiz. Taqvoda muammo bo'lishi mumkin. Tasdiq dinning buyruqlarini tasdiqlashda muammo bo'lishi mumkin. Shuning uchun siz bilan bizni yengillikka chiqib yengil hayot ko'ra olmayotgan bo'lishimiz mumkin. G'usl ma'nosida, ibodat ma'nosida qiyinchilik yo'q shariatda. Qiyinchilik bizni o'zimizdagi muammoda. O'sha muammoni hal qilsak, inshaalloh yengillikka chiqamiz. Xo'p, savol-javoblarni shu yerda to'xtatamiz. Bizda peshin bo'ldi. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatda bardavom qilsin. Jonli muloqotdagi savol-javoblarimizga ham navbat kelib qolar inshaalloh, lekin shunaqa odat bo'lyapti. Jonli muloqotdan keyin jonli muloqotdagi savollarga imkon qadar yengilroq javob bo'lsa yozma javob beryapmiz. Uzoqroq javob kerak bo'lsa keyingi suhbatlarimizda imkoni qadar sharoit bo'lgani qadar berishga harakat qilyapmiz. Haq subhanahu va taolo suhbatlarimizni barchalarimiz uchun manfaatli qilsin. Parvardigor jalla va aloning roziligiga yetishligimizda Xudoy taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Bitta savolga javob berib qo'yaylik. Najma degan singlimiz savol beryaptilar. Ayollar orasida ham nomahramlik bormi? Ya'ni musulmon bo'lmagan ayol muslimaga nomahrammi? Shu haqida kecha o'qib qoldim debdilar. Ayollar o'rtasida ham avrat masalalarida nomahramlik bor. Ya'ni begona ayollarga, ya'ni ba'zi o'rinlarda boshqa g'ayri dindan tashqari fosiqa ayollar ham bo'ladi. Ya'ni ayolning badanini, ayolning holatini o'zining eriga borib tasvirlab beradigan fosiqa ayollar bor. Ushunaqa ayollarning oldida ham iloji boricha o'sha hijoblanib, satrlanib turishligi vojib bo'ladi. Begona boshqa din vakillaridan albatta nomahram vazifasi bor, ya'ni ulardan saqlanish kerak. Bu bor mavzulardan. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatda bardavom qilsin. Dini islom shariat nuqtai nazaridan ilmlarimizni barkamol bo'lishini, unga amal qilib dunyoda Allohning roziligini topib, oxiratda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning jamoatlarida bayroqlari ostida turilishimizni Xudo taolo o'zi nasib qilsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته